Pahlavon Mahmud Strongman Games 2-chi xalqaro turnirning Xivada o'tkazilishi bejiz emas. Chunki aynan Xorazm diyorida 13-chi asrda ham shoir, ham atoqli faylasuf Sufi Pahlavon Mahmud yashab o'tgan. U umri davomida faqat bir marta yengilgan. Pahlavon Mahmud Sufi bo'lganligi uchun oilasiz hayot kechirgan. Xalqaro turnir ishtirokchilari so'nggi shartlarni bajarishdan oldin ochiq osmon ostidagi muzey, Xiva shahrida joylashgan Ichan qalaning tarixiy va madaniy yodgorliklarini ko'zdan kechirishdi. Ekskursiya Ichan qalaning ota darvozasidan boshlandi. Sportchilar bir vaqtlar madrasa, bugungi kunda esa mehmonxonaga aylantirilgan binoni ham ko'zdan kechirishdi. Barchaning e'tiborini Xiva xonlari taxti tortdi. Sportchilar taxtga o'tirib, Xiva cho'g'irmalarini kiyib ko'rishdi. Bunday unutilmas lahzalarni xotiraga muhrlash kerak. Turnir ishtirokchilari taxta cho'g'irma kiygan holda suratlarga tushdi. Keyingi manzil esa Pahlavon Mahmud maqbarasi bo'ldi. Sportchilarga uning hayoti va faoliyat haqida ma'lumotlar berildi. Pahlavon Mahmud xotirasiga hurmat bajo keltirildi. Qur'oni Karim oyatlari o'qildi. Sportchilar Ichan qalada mahalliy va xorijlik sayyohlar uchun yaratilgan sharoitlardan mamnunligini ta'kidlashdi. Tarix ko'z oldimizda gavdalangandek bo'ldi deydi ular. Turnir ishtirokchilari shuningdek Orol dengizining tubidan olib kelingan langarni ham ko'tarishdi. Xo'sh, bu nimani anglatadi? Sportchilar langarni ko'tarish orqali Orol fojiasi insoniyat uchun jiddiy muammo ekanligini, dunyo hamjamiyati bunga yanada ko'proq e'tibor qaratish lozimligi haqida o'ziga xos chorlov yo'llashdi.